Obunachilar Equinox degan mashina. Sal o'qisam buni nima? Qiyinroq. Xullas kalom. Sergelida o'zimiz tanish akalarniki. Tonirovkalar urilgan lyuklari bor. Salon qismini holatlari zo'r, barlar, tablolari yelini ko'raylik. 2000 necha? 2022. 46000. Toza. Bank ham bor ekan nomerlari. Narxini so'raymiz hozir. Xo'p, oldidan ko'rinishi mashina. Kraska toza. Kraskalari. 2 tali akkumulyator, gibrid bu. Eng oxiri full. Ha, 2 tali akkumulyator. Full variantda. Full. Nech pul so'rayapsiz aka buni? 35000. 35000 oxiri taqilgani. Avtokreditdan chiqadi. Farqi yo'q, bank ham berib yuboramiz. Qancha bilan chiqadi? Bu yer balonlargacha bu yer ana. Tamam. Balonlari. Ha, do'stlar, ko'rishlarimga agar kimgadir qiziq bo'lsa. Poliklari bor ana. Ko'rishlar mumkin. Agar kimgadir qiziq bo'lsa, mana o'zining poliklari. Aloqaga chiqasizlar. Nomeri shu yozilgan nomer. Shu yozilgan nomer. Ko'rsatib qo'ydik. Do'stlar, aloqaga chiqasizlar. 98lik 126 71 71 raqamiga. Xo'p, obunachilar, trekker so'raganlar uchun turbo trekker. Xullas 2023. Mashinani azgina yomg'ir bozorga tayyorlanmagan endi moyka qilinmagan xullas. Muzika ichib turib. Mana shu bolaning egasi ekan. Ichki salonni ko'rishinglar mumkin mashinani. Oz. Lyuklari. Mana buni narasi ko'rganman. Gapirib qo'y. Narxi nech pul? 27000. Naqdmi? Variant chiqadimi aka yo naqdmi? Brat. 5000 yurgan probeg. 5000 probeg yo'l bosgan. Konsanerlari. Konsanerlari qayerda ishlab turibdi? Bunli shunka bo'lgan ekan. Brat, naqdga chiqadimi yo variant, variant avtokredit? Naqdga? Nomeringiz mana bu. 97lik 720 34 34 raqamiga aloqaga chiqasizlar o'rtoqlar. Kimgadir agar qiziq bo'lsa. Trekker. Az bitta moyka qo'ysa bit chiroyli bo'ladi do'stlar. Ha, ha. Xo'p, obunachilar. 88-yil ishlab chiqarilgan bitta. Nima deydi buni? Qaraylar, Volgani turishini. Bu kalitni ochilam. Xullas, ochilmadi. Xo'p, 88-yil ishlab chiqarilgan Volga. Tablolarni ko'rishlar mumkin. Tushungan tushunadi bu mashinani. Yani biz tushunmasligimiz mumkin, lekin o'z vaqtining eng zo'r mashinalari bo'lgan bular. Legendarni. Вообще. Ichki salonga bitta baho berasizlar. Va fikrlarni kommentariyaga yozib qoldirasizlar. Qanchalik bu mashina nima deydi? Puliga arziydi. Olsa bo'ladimi? Yo'qmi? Xo'p, motorlarni ko'rishingiz mumkin. To kraskasi qanday buni? Ustini o'zi bo'lgan. Ustini o'zi bo'lgan. Qancha so'rayapsiz buni? 4000 so'rayapti. 4000 so'ralyapti-da. Bermagan joyingiz bo'ldimi? 3,5 ga bermadi. 3,5. Qancha endi? 3,6 bo'lsa beriladi. Naqdga variant degan joy. Nomeringizni aytib qo'ying bitta.
97 lik, 736, 98, 60, 58. 60, 60 lik ya, mana, bemalol. Telefon qilsanglar bo'ladi. Boshqa volga ham topiladimi bundan boshqa? Mana bu volga turibdi. Zo'r. Bo'lmasa buni ham uzmasdan o'raymiz. Agar mana buni oling dedim, mana qani qo'yib oldim. Yo'q, menga tegishli. Bu 5150 bo'ladi. Xo'p, yana bitta. Shu akaning o'ziniki ekan. Bitta aylantirib o'raymiz. Çık salon. Akşe. 125.000 probek yol basken. Gördüler mi yapılışını? Bitti de. Bu kança ege? Bunusu. 6200 soralı yaptı. 2008 kraska toza. Azgini şubirli degen joyunda. Şubirli de azgini. Metanları bor bunda. Evrosalon. Xullas nomerlarni eshitdinglar. Shu nomerga aloqaga chiqsanglar, xudo xolasa kelishtirib chiroyli narx qilib berishadi o'rtoqlar. Kimga Volga qiziq bo'lsa. Bo'lmasa videoga bitta like bosib, videoni tomosha qilishda davom ettiramiz. Tola 97 yıl Tiko 2500 sonra şey yaptı. Ne deyisiyle? Kraska kanda eke bunu? Kraska. Et biti de var mı? Et biti de pit noça. Bu rasotlar yok, motor, hadoy. Yok yok. Kamçılıklar da. Tiko çağını küçükler. Gene kalıyla küçükler gene. Akşam. Fluf. 2500 sonra yapsın ha ki? Ahırı ne istiyor? Takalım bakalım. 2200'e verirsem olur ha? Numara izleyin. 93'li. 93'li. 47. 44. 44 rakamı. Ortağla kimge kızı olsa alamaya çıkışıyla mümkün. Ortağla 2000 olur bulan. Hafta kredi Gentra. Buna kası bu maya. 2021 mekanike. 54.000 yürgen. 11.800 tan narkı. 2000 dolar bulan kibirişadı. Pasta numar kaldır ama benim alakaya çıkıp alışıyla mümkün ortak. 2000 dolar. Buna karşı hiç kaçan bulmayan ortaklar. Kimge kızık olsa alakaya çıkarsa pasta numarları ve başka centralarım kibirişadı. Dolayısıyla çırağın arka. Kaysı numar? Bana şu numar mı? 11-11. Bana şu numarı geçiyor. Şimdi alakaya çıkıyla hazır ol. Obunachilar, Nexia 3 2017 yil ishlab chiqarilgan. 105.000 yurgan kraska. Kapot, orqa bagajida bor ekan kraskasi. Yopman, yopman, turaversin. Narx qancha ekan aka? 11.000 kami bor. 11.000 dollar kami bor o'rtoqlar. Variant keyin chiqadi. Benzinda mashinamiz. Agar kimgadir qiziq bo'lsa bu içki salonunu kursatıp atamız. Numara izleyin. 90'lı. Aha. 970. 32-77. Dostlar, varent kim çıkardı mı? Bank. Bank kibirerken, kimge kızı bu salakı geç kanslı.